My name is Sukhrob Mirolayev. See you in stadium. Mening birinchi jamoam O'zbekistonda Paxtakor akademiyasidan boshlaganman. Paxtakor akademiyasida boshlab katta futbolga kirib kelishim ham Paxtakor akademiyasi bo'lgan. Oxirgi jamoam Nasaf jamoasi bo'ldi. Oxirgi 3 yil Nasaf jamoasida ishtirok qildim. Meni Malayziyada bu yerda Alor Setarda yaxshi kutib olishdi. Bu bilan Kedah jamoasiga murabbiylariga, menejerlarga katta rahmat aytmoqchiman. Juda ham yaxshi kutib olishdi. Men nimaga Kedahni tanlaganim? Bu yerda futboli menga mos keladi. Kedah jamoasining futboli menga mos keladi. Murabbiyni o'zi ham shu menga qiziqish bildirib, shaxsan o'zi taklif qilgani uchun Kedah jamoasini tanladim. Bundan juda ham xursandman. Kedah jamoasiga, murabbiylariga katta rahmat aytmoqchiman. Malayziya futbolini ham ko'rib qiziqib boraman. Xolaversa bu yerda o'zbekistonlik bir qancha futbolistlar ham bor. Ayniqsa GDT, Selangor, Kedah, Terengganu, Sripahang shu jamoalarni bilaman ko'pincha. Boshqa taraflama ham, masalan, futbol taraflama Malayziya futboli ham o'sib bormoqda. Ayniqsa muxlislar bu yerda juda ham futbolni yaxshi ko'rishadi. Ayniqsa juda ham yaxshi ko'rishadi Malayziyada futbolni. Muxlislar ham har o'yin stadionni to'ldirib o'yinga kirishadi. 2024-yilda Kedah jamoasida o'zimni ko'rsatib, Kedah jamoasiga yordam bermoqchiman. Xudo xolisa yuqori o'rinlarda olishga harakat qilamiz. Kedah jamoasi muxlislariga salom yo'llamoqchiman. 2024-yilda ham jamoamizni qo'llab-quvvatlashsin. Xudo xolisa biz ular uchun o'ynaymiz. Meni niyatim bu yil Kedah jamoasida yaxshi ishtirok etib, Malayziya futboliga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Yuqoriroq jamoam bilan yuqoriroq o'rinlarda egallab, Kedah muxlislari uchun ham o'ynab, o'z jamoamni va muxlislarimizni xursand qilmoqchiman. Kedah jamoasini bilardim bu yerga kelishdan oldin. Biz o'rtoqlik uchrashuvi ham o'ynaganmiz. Terengganu, Selangor, GDT shularga, shu jamoalarga o'xshab, Kedah jamoasi ham katta jamoa. Meni bular taklif qilganidan xursandman. Va Kedah jamoasi uchun borimni berib harakat qilaman. Okay. Hi everyone. My name is Sukhrob Mirolayev. See you this season. Plum Kedah Plum.